Başlagan qadamboyga hormangiz. Gelin tikkan va jonopa gözleringiz oydin bo'lsin. Kelinchakni qadamlari qutlug' bo'lsin. Sig'irlarni sog'sa sutlik bo'lsin, ko'zlaringiz oydin. Ammalar, xolalar hammangizga to'ylar muborak bo'lsin. Dasta gul quchib davraga keldi uchib. Hovlisidan u ko'chib kelin keldi do'stlarim. Dugonalarim boshlab yolg'on takam ko'z yoshlab, tuqqan onajonim tashlab kelin keldi do'stlarim. Chiroygadir udur to'q, kipriklari misli o'q, go'zallikda tengi yo'q, kelin keldi do'stlarim. Dona har so'zi, kelishgan qo'shi go'zi, go'yo parining o'zi, kelin keldi do'stlarim. Ostonasi oltindan bo'lgan xonadonlarga qutli qadam gelin keldi. Ota-bobolarimizdan udum bo'lib qolgan kelin salomni o'tkazib olishga ruxsat bergaysizlar. Yig'lab chimildiqqa kirsa kelin, yolg'on yig'lab chin quvonib tursa kelin. Qanday baxt bu ta'zim qilib tursa kelin, keling ko'ring kelinchak salom beradi. Tingla kelinchak senga aytar pok so'zim, har salomda chin yurakdan qil ta'zim. Yangi uyga ta'zim ila qil salom. Avval boshlab Xudoni yod etali yor. Peygamberler ruhuna şod etali yor. Şishi Nabiyullah'na Fatima'yı Zürona. Adam bilen havalarına pakize ruhlarını şod aylab. Ruh amallarını yod aylab egilib ta'zimlar qilg'aysiz. Aziz senga jonim, o'ynang juling nomatlarni mot aylab. Salom olarman, o'tganlarni yod aylab. Bering salom ruhlarni shod aylab. Bu dunyodan o'tgani Rajabboy bobangiz, To'rajon bobolaringizni, Jumanazar otangiz, Hayitboy otalaringiz, Quronboy otangiz, Safarboy otalaringizni, Matqurvon otangiz, Norboy otalaringiz, Otaboy otalaringizni, Razzoqjon otangiz, Rajabboy otalaringizni, Norboy otangiz, Boboxon otalaringizni, Qobiljon otalaringizni pokiza ruhlarini, To'xtayoz onangiz, Xonimjon onalaringizni, Niyozjon onangiz, Ruskajon onalaringizni, Zuhrajon onangiz, Oyjon onalaringizni, Sodatjon onangiz, Bivijon xolalaringizni, Sonajon xolangiz, Dilbarjon ammalaringizni, Durjon ammalaringiz,
Oyjon onangiz Saporgul onalaringizni pokiza ruhlarini shod aylab, ro'monlarni yod aylab, egilib ta'zimlar qilg'aysiz. Azizlar, o'tganlarni yod aylab turibmiz. Allohimning o'zi barchani qalbini shod aylasin deya tilaklar qilib turganmiz. Mana shu o'tgan yaqin avlodlaringizni pokiza ruhlari, mana bugun shu xonadonlar shu shod kelib shod ketganlar. Mana shu o'tgan yaqin avlodlaringizni pokiza ruhlarini shod aylab, ro'monlarni yod aylab, yana bir bora egilib ta'zimlar qilg'aysiz. Rahmat senga jonim, rahmat. Ilohim shu xonadonda ildiz oti falak yozg'isiz. Suyukli yoringiz bilan qo'sha qarib, davron surg'isiz tilaklar qilib turganmiz. Aziz senga jonim, o'g'il qizlari aqlli boshlar. Aqtut cho'liqlari qalami qoshlar. O'zlari 60, 70, 90 yoshlar. Suyukli Saporgul onangizga boshingiz yere tekkancha. Erkinboy otangizga chin yurakdan. Karomat onangizga boshingiz yere tekkancha jipdan ta'zimlar qilg'aysiz. Erkinboy otasi, kelin muborak bo'lsin, to'ylar muborak bo'lsin, xizmatlari buyursin. Erkinboy otangizga, Karomatjon onalaringizga yana bir bora jipdan ta'zimlar qilg'aysiz. Ilohim xizmatlarini qilib, duolarni olib bergaysiz. Shu suyukli Saporgul onangizga, Erkinboy otangiz, Karomat onalaringizga yana bir bora jipdan ta'zimlar qilg'aysiz. Rahmat senga jonim, rahmat. Aziz senga jonim, qadamingdan shodlik nuri to'kilsin. Bu xonaga gulnihollar ekilsin. Nozik qaddingiz ta'zimi chilbekilsin. Suyukli qaynotangiz, Qadamboy otangizga boshingiz yer tekkancha jipdan ta'zimlar qilg'aysiz. Aziz senga jonim, kechalari u yetgan. Shu bugun suyukli o'g'li bilan siz suyukli kelina to'y etib turgan Qadamboy otangizga yana bir bora jipdan ta'zimlar qilg'aysiz. Rahmat senga jonim, rahmat. Aziz senga jonim, manglayingdan bir o'pay deb shaylangan. Armonlari bugun to'yga aylangan. Bir ko'ysaning o'rgilib aylanajak suyukli qaynonangiz, Avajon onangizga boshingiz yere tekkancha jipdan ta'zimlar qilg'aysiz. Qizil gulni donasi, sevar yoringizni onajonisi, Avajon onangizga yana bir bora egilib ta'zimlar qilg'aysiz. Avajon opa, kelin muborak bo'lsin, xizmatlari buyursin. Ilohim farzandingiz bilan qo'sha qarib davron sursin. Kelgushilar Allohim farzandlaringizga o'lmas o'g'il ketmas davlatlar berganda ham mana shunday el yurt oldidan chiroyli dasturxonlar yozg'aysiz. To'ylar muborak bo'lsin. Onajon, otajonlaringizga senga jonim yana bir bora chiroyli ta'zimlar qilg'aysiz. Rahmat senga jonim, rahmat. Aziz senga jonim. To'y xabarini bir oy burun bilishgan. Sevinib, yugurib, yerib to'yingizga kelishgan. Sobirjon to'yingizga, Gulchehra onangizga, Maqsudbek og'angiz, Tursunoy biylaringizga, Oybekjon og'angiz, Tursunoy onangizga, Xudashkul og'angiz, Dilaqo'z akalaringizga, Allashkul doyingizga, Zulfiyaxon ammangizga, Ibadullojon otalaringizga, Salomatjon ammangizga, Sharofatjon opangizga, boshingiz yeri tekkancha Ruslanbek doylaringizga jipdan ta'zimlar qilg'aysiz. Aziz senga jonim, qadam qo'ysalar xonadoningiz bog' bo'lsin. Qadamlardan ko'nglingiz chog' bo'lsin. Salomingizni olib ko'ngillari tog' bo'lsin. Suyukli Sarajon onangizga, Shonazar doyingiz, Qurvongul onangizga, Hayitboy otangiz, Gulsara onalaringizga, Omon keldi doyingiz ham Muyassar biylaringizga, Rashidjon og'angiz, Ro'zaxon beyingizga, Shalmonjon xolangizga boshingiz yeri tekkancha, Rahmatjon doyingizga chin yurakdan egilib ta'zimlar qilg'aysiz. Hurmatjon xolangizga, Rashidjon og'alaringizga, Saodatjon xolangiz, Ahmadjon doylaringizga, Rajabgul akangizga, Allayor doylaringizga boshingiz yeri tekkancha jipdan ta'zimlar qilg'aysiz. Aziz senga jonim, tog'i toshdan oshib kelgan sizni to'yingizga chet eldan Turkman shahridan shoshib kelgan suyukli Saodatjon xolangizga yana bir bora, Rashidjon doyingizga chin yurakdan jipdan ta'zimlar qilg'aysiz. Aziz senga jonim, gulib turgan ko'zlari,
Şirin şeker sözleri, osmonlarning oylari shu yangarikni boylari, Hurmagul xolangiza yana bir bora egilib ta'zimlar qilgaysiz. Xolajonlari, to'ylar muborak bo'lsin, kelin muborak bo'lsin, xizmatlari buyursin. Yakalari sadabli, so'zlagan so'zlari adabli. Xolalarni ham sarasi ham kattasi Shodmonjon xolangiza yana bir bora egilib ta'zimlar qilgaysiz. Shodmonjon xolasi, kelin muborak bo'lsin, to'ylar muborak bo'lsin. Rahmatjon doyisini ham jipdan ta'zimlar qilsin. Rahmat senga jonim, rahmat. Aziz senga jonim. Oydan da go'zal, kundan da go'zal. Zuhra desa Zuhra, undan da go'zal bo'lgani Dilfuzaxon akangizga, Asalxon singillaringizga jipdan ta'zimlar qilgaysiz. To'y ishlarini qarashtirgan, sarpolarni sonashtirgan Dilfuzaxona yana bir bora egilib ta'zimlar qilgaysiz. Dilfuzaxon to'ylar muborak bo'lsin, kelin muborak bo'lsin deb turgan ekanmiz. Dilfuzaxon akangizga yana bir bora jipdan ta'zimlar qilgaysiz. Oq ayvonni o'ralari, doyilarning to'ralari bo'lgan Obodjon doyingizga, Qodirjon doyingizga, Odomboy doyingizga, boshingiz yeri tekkincha Abdullajon, Sardorbek, Mardonbek doylaringizga, Oyshajon onangizga, Shavkatjon doyingizga, O'g'iljon onangiz, Oyshajon onalaringizga, Allayor doylaringizga, Nigoraxon biylaringizga yana bir bora jipdan ta'zimlar qilgaysiz. Aziz senga jonim. Tishlar ko'rsalar yaxshilikka yo'ysinlar. Siz aziz kelinchagini ta'zim bilan to'ysinlar. Davakingizga degan qo'shasimdan jubbalarni tikib qo'ysinlar. Jumagul ammangizga, Yoqjon ammangizga, Oyjon ammangiz, Ziyodaxon ammalaringiz, Maryamjon ammalaringizga, Halimajon ammangiz, Anajon ammangiz, Darmonjon ammalaringizga, Bekposhsha ammangiz, To'tajon ammangiz, Ranojon ammalari jipdan ta'zimlar qilgaysiz. Asalxon, Iqboloy, Oyguloylari boshingiz yeri tekkincha ta'zimlar qilishingizni so'rab turar ekanmiz. To'yni so'v baxt uyina kir degan. Baxt uyinda baxtli davron sur degan. Hasan Husayn, Zuhra Tohir farzandlarini ko'r degani. Xursandbek doyingizga, Botirjon doyingizga, Jamshidbek, Dehqonboy doylaringizga, Ozodaxon Muborakxona biylaringizga, Sirojbek doyingizga, Dilmurodjon doyingizga, Umirbek doylaringizga jipdan ta'zimlar qilgaysiz. Aziz senga jonim, yo'lda yursa, yo'lda yaxshi izlari bor. Hamma havas etgan o'g'il qizlari bor. Qodirbegan akangiz, Guliston opangizga, Gulbahor opalaringizga, Ikromboy doyingiz, Zeboxon beyingizga, Umirbek og'angiz, Anvarbek og'alaringizga, Barnoxon beyingiz, Ranoxon beylaringizga, Asqarjon, Oybekjon, Tojiboy og'alaringizga, Malohatxona, Zinatjona, Rajabgul beylaringizga jipdan ta'zimlar qilgaysiz. Ilohim hamma og'alaringizni, beylaringizni xizmatlarini qilib, hurmatlarına sazovor bo'lib bergaysiz. Suyukli Bekturdi doyingizga, Norbek doylaringizga, Usmonjon, Bahodirjon, Umirbek, Shuhratjon, Umidbek, Xushnudbek, Qahramona, Sanjarbek, Xushnudbek, Ikromboy doylaringizga, Davronbeklari, boshingiz yeri tekkincha Zubayda beyingizga, Shoira ammalaringizga, Shahnozaxon, Qurbonoy, Roqatoy, Muhayyoxon, Matlubaxon xolalaringizga, Ruhiyaxon, Feruzaxon xolalaringizga, Surayaxon, Zamiraxon, Umidaxon akalaringizga, Dilfuzaxon ammangizga jipdan ta'zimlar qilg'ishingizni so'raymiz. Dilafruzxon akangizga boshingiz yeri tekkincha ta'zimlar qiling. Aziz senga jonim, barmoqlari uzukli, qoshi ko'zlari sizikli Muhayyoxon, Surayaxon, Ruhiyaxon xolalaringizga, Sadoqatxon ammangiz, Shoiraxon ammalaringizga, Maftunaxon, Shahnozaxon, Shohidaxon, Zilolaxon, Zubaydaxon, Saidaxon, Mohiraxon, Dildoraxon, Mashhuraxon, Marjonaxon, Zuhrajon, Mudabarxon, Sadoqatxon, Oygiloy, Surayyoxonlari ajritni tuxumimdek ko'palib ketgan ekan sulolam. Aynaning ko'z demasi yomon ko'zlardan asrasin. Ko'palavarigi islari farzandlar kamoli yetaversin, to'ylar qilavering. Hammaga to'ylar muborak bo'lsin. Sadoqatxona, Muqaddasxon, Gulshodaxona, Hamidaxon yoqchonlari jipdan ta'zimlar qilgaysiz. Aziz senga jonim, bundan ortiq shohlik bormi dunyoda?
suyukli qaynotangizni, do'sti qadrdonlari qo'y qo'chqorlarni sudrab kelishdi piyoda. Istaklari bo'laversin ziyoda. Rustamjon akangiz, Ernazar akangiz, Ro'zimboy akalaringiz, Fatimaxon, Shirinjon, Oysanam opalaringiz, boshingiz yeri tekkancha jipdan ta'zimlar qilg'isiz. Gelin poshsha, uyda turib qara gullayon bog'a, bog'da turib qara eng baland tog'a. Sanda bor ekan, anjir, kishmish tillo qaynog'alaringiz, Og'abek, Otabekjonlari, Abdullajon Hamdam beklari, Ko'palvoy Haydarjonlari, boshingiz yeri tekkancha jipdan ta'zimlar qilg'isiz. Aziz senga jonimi, yaqin qo'shning jon qo'shning bo'ladi. Chiroq yaksa shul asl sana shishtiradi. Qo'shnini bozori, biri-birini yo'q ozori. Yetmaganni yetirib turadirganam, kamiz ko'sni bitirib turadirganam, suyukli qo'shlar bo'ladi. Paxsa mo'ralab qaridirganam, to'y qachanda quvonib, hammadan burun so'raydirganam, suyukli qo'shlar bo'ladi. Ana shunday suyukli qo'shlardan xolalarim chetda durmaydi. Aynan xolalardan to'ylar muborak bo'lsin. Dilfuzaxon kelin muborak xizmatlari buyursin. Ilohim sizni qizigingiz ham o'sib bulg'ayib kamolga yetib kelin bo'lsin deb turgan ekanmiz. Aziz senga jonimi, suyukli qo'shlari Kerimboy akangiz, Ravshanbek Alloh bergan Madiyora, Ozodjon, Umidbek, Mamatjon akalaringiz, Umidjon og'angiz, Sherpajon, Zulxumarxon Ullajon, Salomat opalaringiz, Jamolbek, Zulayxajon, Nasibaxon, Orziga, Niyasarxon opalaringiz ham egilib ta'zimlar qilg'isiz. Ilohim qo'shnilarni ham xizmatlarni qilib, duolarni olib bergisiz. Suyukli qo'shlara yana bir bora jipdan ta'zimlar qilg'isiz. Uzoqdan turib qoshini qoqadi. Shalmonjon amma yonima kelib ichini yoqadi. Oynani kim qoldi? To'ylar muborak bo'lsin, kelin muborak bo'lsin. Aziz senga jonimi, Turkmenning parkini 30 aylangan. Turkmenistonning suvi qizlarini qo'yib, Yangarikni, Bulatni go'zal qizlarni izidan qarangan Abdullajona yana bir bora egilib ta'zimlar qilg'isiz. O'sib bo'yi yetgan, uylanish o'chib yetgan Abdullajona yana bir bora chiroyli ta'zimlar qilasiz. To'ylarimda xizmatda bo'lg'imiz. Abdullajonim bormi o'zi to'yda? Oq ayvonni o'rasi, doilarning to'rasi bo'lgan Ochilboy doyingiz ham jipdan ta'zimlar qilishingizni so'rab turar ekanmiz. Aziz senga jonimi, to'yxonaning ishlarini qizdirgan, qozon tovoq hammasini tuzdirgan, bugun sizni to'yda sizmalarni sizdirgani. Suyukli el boshilari Abdullajon xush kelibsiz, to'ylar muborak bo'lsin. El boshilari ham jipdan ta'zimlar qilg'isiz. Qozon tovoqni qaqshatgan, ko'rdak pulini o'xshatgan, povurlarning sardori Yoqubboy akanga, Sadillajon akalaringiz, oltin uzukka qosh bo'lgan, shilotni ayollarga bosh bo'lgan aziz ayollari, bog'da ochilgan gildin, sayrab turgan bulbuldin imomazama ayollari, yopgan nonlari zirali, biri-biridan shirali. Bugun sizni to'yda savat nonlarni yopgan aziz amma xolalaringiz, samovarni qaqshatgan, 95ni o'xshatganlari, bellarni matirlarni boylagan, el-yurtni to'yxonaga chorlaganlari ham egilib ta'zimlar qilg'isiz. To'yingizga kelib bilmaganlari, gelin salomini o'rgilolmaganlari, boramondan ko'shini toparmay uyda turganlari ham esdan chiqib qolganlari, yozilsa ham eshitmaydirganlari yana bir bora jipdan ta'zimlar qilg'isiz. Aziz senga jonim, shu xonadonda ildiz otib falak yozg'isiz. Suyukli yoringiz Xushnudbek bilan qo'sha qarib davra surgizda turar ekanmiz. Shudir oyu quyoshing sana, shudir qalami qoshing sana, shudir turmush o'rtog'ing sana, yigitlarning sardori. Xushnudbek ukamiz ham jipdan ta'zimlar qilg'isiz. Muslimaxona, seni sevmoq uchun dunyoga keldim. Misoli bir boliq daryoga keldim deb, buyuk do'stlar orasida kuyov bo'lib turgan
Xushnudbek ukamiz yana bir bora jubdan ta'zimlar qilgaysiz. Turna qator tuzilishtiribdi. Sevgan yoringiz, do'st birodarlari, bugun to'yda xizmat qilar ularning bari kuyov do'stlariga ham egilib ta'zimlar qilgaysiz. Rahmat senga jonim, rahmat. Aziz senga jonim. Bu dunyoda shodon o'ynab kelgaysiz. Qo'lishlashib, yetaklashib yurgaysiz. O'g'il qiz o'stirib, baxtli davron surgaysiz. Hasan Huseyna, Zuhra Tohir farzandlarini ko'rgaysiz. Aziz senga jonim, xizmatlarini qilib duolarini olgaysiz. Safargul momangiza yana bir bora jubdan chiroyli ta'zimlar qilgaysiz. Erkinboy opangiz, karomat onalaringizga jubdan ta'zimlar qiling senga jonim. Xizmatlarini qilib duolarini oling senga jonim. Amma deganda jonim dedirgan, bor mulki molim dedirgan amma jonlaringizga egilib ta'zimlar qiling. Xonalarim keldi. Gul ila lolalarim keldi deb xolalar kelganda ham xizmatda turgaysiz. Xolajonlaringizga ham boshingiz yeri tekkancha chiroyli ta'zimlar qilgaysiz. Amma jonlari, xolajonlari kelin muborak bo'lsin, to'ylar muborak bo'lsin, xizmatlari buyursin. Ilohim, hammani Allohim arzu maqsad murodini yetirsin. Hammani qizlari kelin, o'g'illari kuyov bo'lsin, kelin salomlari tabarruk bo'lsin. To'ylar muborak bo'lsin deb turgan ekanmiz. Aziz senga jonim. Bu dunyoda shodon o'ynab kelgaysiz. Qo'lishlashib, yetaklashib yurgaysiz. O'g'il qiz o'stirib baxtli davron surgaysiz. Hasan Huseyna, Zuhra Tohir farzandlarini ko'rgaysiz. Aziz senga jonim, xizmatlarini qilib duolarini olgaysiz. Menga salom aytdim, men qoldi deyarlari yana bir bora. Qadamboy otangiz, avajon onalaringizga jubdan ta'zimlar qilgaysiz. Adam durib turlarni berdim. G'amma dola uylarni berdim deb turgan onajoningizga yana bir bora ko'zlarini qo'yatgan. Yig'nag'imiz suyukli o'g'li bilan siz suyukli kelin to'yatgan Qadamboy otangiz ham ta'zimlar qilgan holda ota bobolarimizga udum bo'lib qolgan kelin salomimizga kelar ekanmiz. Edalarim bosib. Rossiyada ishlab o'qitari oshgan. Davlatlari do'lib toshgan. Bor bo'lib to'yingizni dollar qilib uzatgan Mardonbek Sardorbeklara boshingiz yeri tekkancha Koreyada yurgani oq ayvonni o'rasi, doilarning to'rasi, osmonni oyi, doilarning boyi bo'lgan Rashidjon doyingizga ham jubdan ta'zimlar qilgaysiz. Bo'yinlarida tillodan zanjir, o'zi xolalar ichida anjir bo'lgan Qurmagul xolangizga yana bir bora egilib ta'zimlar qilgaysiz. Botirjon Jamshidbeklari ham egilib ta'zimlar so'ragan holda ota bobolarimizdan udum bo'lib qolgan kelin salomini sizga kelishdan oldin mana kelinchakni onajonlari, ammajon va xolajonlari ham kelibdi. Onajoni, xolajoni, kuyov muborak bo'lsin, o'g'il muborak bo'lsin, to'ylar muborak bo'lsin. Tilla qo'llaringizga oltin uzuklar baqaman deb turgan onajonisini orzu havaslar qutlug' bo'lsin. Orzu havaslar ko'ngillari sig'ib yashaylik. Bu go'zal hayotda o'ynab kelib yashaylik. Ilohim, kelgusizlar farzandlaringizga Allohim o'lmas o'g'il ketmas davlatlar bersin-da, sizlar yana qo'shaloq oltin beshiklar olib kelinglar deya tilaklar qilamiz. Kelinchakni ammajon, xolajonlarni ham to'ylar muborak bo'lsin deya ota bobolarimizdan udum bo'lib qolgan kelin salomlar qutlug' bo'lsin. Oqstini beriblarda boqqan onam, boshim uzra qanotini qoqqan onam, bugun meni to'yim ko'rib, bo'yim sevib, murodini yetgan onajonim deb turgan onajonisini Muslimaxonni kamol to'ylari muborak bo'lsin. Ammajonlari, xolajonlari, kuyov muborak bo'lsin, to'ylar muborak bo'lsin. Hey yarallar musulmonlar, hey yarallar musulmonlar, barchaga to'ylar muborak, barchaga to'ylar muborak. To'yxonaga kelgan jonlar, ammalar to'ylar muborak, xolalar to'ylar muborak. Hokizingda xurshidi xal,
lablaringdan damib turib yüzüngdan perdeni al yüzüne kurban bularman yüzüne kurban bularman yakası tilla kümüşle kayrılıp kıya bakışla sözlere cana yakışlı sözüne kurban bularman toyuna kurban bularman tezimine kurban bularman diye azar ata babalarımıza bütün bulup kalgan kelin salamızı yakınlaştan aldın şiratlı ulug' insonlardan mana shu qutli qadam kelajak bir chiroyli duolar qilib berishlarini so'raymiz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vakulu en gülü münzülü vareke ente gayrı münzülün. Şu gelinimiz şu kanadana özü bilen baktat giyen bolsun. Koşkalları bilen koşa karızlar. Özlerinden köpeşirler. Gücüm değil saya veriyerler. Yüzüm değil meyve veriyerler. Hemmenizi kanadanınıza şimdi yakşı güller bola versin. Amin Allah. Kelgişçiler mana shu kelashi farzand to'yda ham mana shu chiroyli duolar qilish nasib ro'za aylasin deya tilaklar qilib azar endi baxtli kelinchakni baxtiyor xonadonni ichkasiga taklif etar ekanmiz. Muslimaxon singlim. Turda turgan gilamni bir guli sen yar yar otang bilan onajoning bir sen yar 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 bir sen yar yar taxta köpür üstüden toy boradi yar yar darvozani keng oching ay boradi yar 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 ay boradi yar yar kelin salamizni olib tinglaganlar omon bo'lsin barchani xonadonda mana shunday kelin to'ylari farzand to'ylari bo'laversin e'tibor uchun rahmat omon bo'lg'aysizlar